Onang nimaga bu remont qachon tugaydi, men qachon uylanaman? Nima bu? Nima bu? Armiz odam olgan soat. G'ulom, kechagi rasmdagi qizni adasi bilan bugun gaplashishing kerak. Hop. G'ulom, kechagi rasmdagi Hop dedim-ku. Baqirma menga. G'ulom, kechagi rasmdagi qizni adasi bilan bugun gaplashishing kerak. Voy, vaqt orqaga qaytyaptimi? Kim bor? Ha, bor, bor. Ey, uzum. Kimdir bormi? Ha, bor, bor. Ha, keling o'g'lim. Yaxshimisizlar? Xo'sh, yigitcha, ismingiz nima? Nima ish qilasiz? Ismim G'ulom, taksichilik qilaman. Taksichilik qilib qizimni boqmoqchimisiz? Xo'sh, yigitcha, ismingiz nima? Nima ish qilasiz? Ismim G'ulom, bitta magazinni boshqaruvchisiman. Ha, durust, durust. Onasi choy yopki. Yaxshi keldingizmi, bolam? Yaxshi, rahmat. Voy, onasi qizdan ham chiroyli ekan-ku. Yaxshi keldingizmi, bolam? Yaxshi keldingizmi, bolam? Yaxshi keldingizmi, bolam?